Yo'q, odamlar kelsanglar oldin bo'lib qo'yinglar. O'rtoqlar, Sari bola pitsa algoritmda ochildi. Aaaa deymiz. Yangi filialimiz juda ham katta bo'lib, o'zini bag'riga 150 tadan oshiq odamni sig'dira oladi. Nima dedim men senga? Nima dedim? Chiroyli, sekin tushuntir deyapman. Yangi filialimizda nihoyatda ko'p odamlar kelsa bo'laveradi. Algoritmdagi do'stlarimiz bemalol kelib, Sariq bola pitssani mazali pizzalardan tanovul qilib ketishinglar mumkin bo'ladi. Azizlar, farzandlaringiz bilan kelsangiz, shunaqa katta детский площадка sizlarni kutib oladi. Baqirma! Chiroyli tushuntirsa bo'ladi-yu. Bolalaringlarni olib kelsanglar, mana shu yerga tiqib qo'yasizlar, o'zinglar bemalol ovqat yeyverasizlar. Rais buva, bu aristokrat pizzamiz. Eng to'p продажа shunda, rais buva. Men bilan to'raga admin qilaman, baqiraverma deyapman. Tomog'ing ketib qolgandan keyin ertaga qilib yurasan. Qani? Qalay ekan, rais buva? Souslar ham, go'shtlar ham boshqacha. Va bundan tashqari siz Sariq bola pizzaga qo'shni bo'lmoqchi bo'lsangiz, 3 qavatlarimizda joylar bor. Ha, baqirma, nima kolonka yutib yuborganmisan? Chiroyli tushuntirsang ham tushunadi. Nozimji, biznes qilmoqchi eding, to'g'rimi? Mana ol 3-etaj, 4-etaj, hamma joyda tayyor turibdi. Ke, biznes qil uka.